Dedamda O'zbekiston professional futbol ligasi bayrog'i ostida o'tadigan 1-liga musobaqalarining 12-chi turidan o'rin olgan turning markaziy uchrashuviga guvoh bo'lmoqdamiz. Farg'ona davlat universitetining Fardu hamda Toshkentning Bunyodkor Farm jamoalari o'zaro kuchlanishmoqda. Ayni damda uchrashuvning 1-bo'limi davom etyapti. Hisob 0-0. Barcha universitet ahli nomidan Farg'ona davlat universiteti jamoasiga omad va g'alaba tilab qolamiz. Bunyodkor Farm jamoasi ikkinchi raqamda harakat qilgan Mirjalol Norqobilov o'rniga 4-chi raqamda Farhodbek Bahromov o'rnashdi. Mana bugun Farg'ona davlat universitetining o'yingohida Fardu hamda Bunyodkor Farm jamoalari o'rtasida 12-chi turning markaziy uchrashuvi bo'lib o'tmoqda. Ayni damda o'yinning 1-bo'limi o'z nihoyasiga yetdi. Shuningdek, hisoblar esa 1-0 bo'lib, Fardu jamoasi oldinda. Biz esa jamoamizga omad tilab qolamiz. Barchalaringga rahmat. Biz bir jamoa bo'lib g'alabaga erishdik. Jamoaga omad tilaymiz. Omadlaringizga rahmat.